Hani şartlı o?
Oy bekling namatak chayqaladi bir tup namatak mayin raqsga hech qoniqmas ko'ngil so'nmaydi yuzida yorqin tabassum yanoqlarni tutib oltin bo'lsa chun. Mana bugun maktabimizda tuman xalq ta'limi muassasalari faoliyatini mutlaq ta'minlash va tashkil etish bo'limining qaroriga asosan Alisherbek Erur so'z dahosi Mirzo Bobur Otayurt shaydosi mavzusida o'tkaziladigan adabiy o'quv seminari o'tyapti. Mana seminarga tumanimizning barcha maktablaridan mana shu ona tili adabiyot fani o'qituvchilari ishtirok qilyapti. Insonni so'z aylatdi judo hayvondan, bilki guhari sharifroq yo'q ondan. Hazrat Mir Alisher Navoiy tavalludlariga bag'ishlab, mamlakatimizning turli hududlarida, barcha ta'lim muassasalarida turli tadbirlar bo'lib o'tyapti. Jumladan bizning maktabimizda ham mana shu tadbirlardan biri tashkil qilindi. Alisherbek Erur so'z dahosi Bobur Mirzo Otayurt shaydosi deb nomlangan amaliy o'quv seminari bo'lib o'tmoqda. Mana shu amaliy o'quv seminarida tumanimizdagi barcha maktablardan pedagog xodimlar qatnashyapti. Ochiq darslar tashkil qilingan, tadbirlar bo'lib o'tyapti. Buyuk shoir, buyuk Navoiy, san'atimiz yulduzi oyi, asrlardan oshgan ovozi, bizning kunda yangraydi sozi. Ayladim ul to'rt devon bir nazmi panj ganj dast berdi chekmayin anduhu ranj yetkazib sizni muborakbod etgani kelgan edik. Axir bu darsliklar yaratilmoqda. Kelajakda albatta yurtimiz baxtli, xalqimiz obod yashaydi. Alisherbek bilishsa-da biz ularni kuzatib duo qilib turaylik. Siz esa asarlaringiz hech qaysi assalom ey ma'rifatning sohibi davronlari, assalom mehribonlar, so'zlari mehrigiyo, mehribon qalb qaynoq, davron ilmiy jismida jon bo'lgan bo'tavoq ustozlar, Navoiy navolaridan, Bobur Mirzo dolaridan, do'bulur yulduz nihon, bilg'och quyosh. Yaxshi ovoz bulbul. Menga sening navo degan so'zing yo'qdi. Endi men o'zim asarlaring sultoni bekin. Hay yoshoy, ay, hay yoshavo bulbul. Shirin, lafz rangi, sho'x, o'tkor, va ay,
Kuzimning nuri kel, toza gulim kel, ko'ngil bog'ida sayroq bulbulim kel. Kurup gulzor ichra sizni yolg'iz, so'roqsiz indamay mendek hayoqiz. Kechirgaysiz kelishga jur'at etdim. Ko'ngil armoni kel, biz cho'llarda ishlab, rabotu madrasa yumushdir yerdagi har zarra tuproq yumushdir bog'dagi har toza yaproq kimki bo'lsa inson vodiyda sargardon ni anduhu ma'lumga baliyat dashtidek g'oyat ni savdoi jununumga malomat bahridek poyon tunumday jur o'zim ranjur ichim g'amnok bag'rim chor